Assalomu alaykum, hurmatli Show Shooting kanalining kuzatuvchilari, sizlar bilan men Jamshid Ismatov, sizlarni yana bir bor yangi videoda ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman. Bugun kayfiyatim a'lo darajada desam mubolag'a bo'lmaydi, chunki bugun charaqlab quyosh chiqib turibdi. Kun muloyim, juda ham yaxshi. Meni sog'lig'im butunlay 90% ga yaxshi desam ham mubolag'a bo'lmaydi. Do'stlar, bugun juda ham bir qiziq voqea yuz berdi. Biz Jomboy tumanini Shayman degan joyida Bekzod bilan birga kelayotgandik. Bekzodni meni kutib turgan ekan Bekzod o'sha yerda Shaymanda. Men har kuni Samarqand shahardan kelaman. Bekzod Jomboydan chiqadi. O'sha Shaymanda yo'l ustida ko'pchilik biladi Jomboyliklar. O'sha yerda Bekzodni bir opamiz ko'rib qolibdi. Siz o'sha videoda har kuni chiqadigan bolamisiz debdi. Ha, xuddi o'sha bolaman desa, mana bu 100 mingni oling. Ismingiz kim desa, ismini aytmabdi, ustalarga osh olib borasizlar deb 100 ming beribdi. Opajon, siz meni ko'rib turgan bo'lsangiz, sizdan Alloh rozi bo'lsin. Kattakon rahmat. Bugun ustalarga Oltiboy aka, Toli, Farux ustalarga hammasiga chiroyli qilib o'sha Sherbek oshxonasidan osh ichimliklarni olib keldik. Sizga kattakon rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Va do'stlar, bugungi videomizga qaytamiz. Mana ko'rib turganingizdek, biz shikaturkani boshladik. Buni orqa tomoni va mana shu joyi, hamma joyi qarib bo'ldi. Endi xudo xohlasa do'stlar, mana bu burchaklarini ham chiroyli qilib chiqaradi. Va bu shikaturkadan keyin do'stlar, xuddi mana shu uynikiga o'xshab ikkinchi o'sha nima deydi? Silliqlatib ketadi. Xuddi bu qora qum bilan oqat bilan buni ustidan qilinadi ikkinchisi. İkincisidan keyin o'zi chiroyli vid bo'ladi. Keyin mana bu tomon ham xuddi shunday darvozadan kirib kelingan. Hammasi o'sha zavorni ichki qismi xuddi hozir sizlarga ko'rsatgandek bo'ladi. Va hozir do'stlar, bugun mana hammomni ichidagi taxtalarni, hamma narsani olib tashladik. O'zi hammomni ichi ham ya'ni monoliti qurigan do'stlar. Keyin kecha juda ko'pchilik aytibdi: "Jamshid, mana bu yer nam bo'ldi. Bir yomg'ir yoqsa bir mana shunaqa nam bo'lib qoladimi?" degan kommentariyalar ham yo'q emas. O'sha uchun sizlarga to'g'ri tushuntirmoqchiman. Uyni orqa tomonidan, yonboshdan, hamma joydan kelayotgan suv mana shu yerga tushadi. Biz buni ertaga stechka qilganimizdan keyin turba tashab ketamiz. Bu yerga o'sha tarnov qo'yamiz. Chiroyli qilib turba mana shu yerga keladi-da, pastdan suv chiqib ketadi. O'shani to'g'ri tushunasizlar degan umiddamiz. Va keling, bu yoqqa Bekzod. Tandirxona masalasi juda ham murakkab, juda ham yana xuddi o'tgan safardagi portchikaga o'xshab muammo bo'lyapti. Ko'pchilik aytdi, endi shunday chiroyli kuxni bo'libdi. Buni tandir qilib nima qilasizlar? Tandirxonaga non yopib qiynalib yotadimi? Undan ko'ra biz o'tgan safar aytgandim, mana bu yerga tashqi tomonga gaz balon qo'yamiz. Ikki ko'zli gaz plita stol ustida turadi. Bu yerga duxovka olib kelamiz, rezitkalari bo'ladi. Chiroyli kuxni bo'ladi, ya'ni oshxona bo'ladi. Yozgi letni, qishda bu yerda o'tirib bo'lmaydi. Stechka bo'ladi, beton hamma joy zax. O'shanga nima deysizlar sizlar? Albatta buni ham kommentariyada yozib qoldiringizlar, do'stlar. Chunki sizlarni yozib qoldirgan kommentariyalaringizdan kelib chiqib biz bu ishni ham hal qilishga harakat qilamiz. Mana shu yerdan o'sha ko'pchilik ish qo'yinglar. Mana bu narsalarni keragi yo'q. Tandirxonani o'rniga shu yerga bitta duxovka, gaz plita hamma sharoitini qilib qo'ysalaring, o'sha ular 2 kishi katta ro'zg'or emas, tandirga 10 ta 20 ta non yopib, erta 10 ta 20 ta non yopsgan taqdirda ham non qotib qoladi. Cherizdan turta turta non duxovkaga qilsa ham bo'laveradi degan gaplarga qo'shilgan holatda bugun men sizlarga mana shuni aytayapman.
Bunu oshxona qilib bering Jamshid. Erta kelajakda stol qo'yib, mazza qilib oshxonada o'tirib yashasin deyishgan uchun do'stlar sizlarga aytib o'tmoqchiman. Tandirxona kerak emas, bu o'sha kuxni bo'lib qolsin deganlar albatta like bosib, kommentariyaga o'z fikringizni bildirib qoling. Shunda biz sizlarning fikrlaringizdan kelib chiqib, yana bitta akva eshik qo'yamiz va mana teshiklarini yopib chiroyli qilib kuxni qilib ketamiz. Nima deysizlar? Faqatgina buni sizlar hal qilasizlar. Unda do'stlar, bugungi ishimizni asosiy qismi bugun hozir Bigzod bilan birgalikda mana shu eshiklarga salafan olib keldik. Salafanlarni hozir o'raymiz, chiroyli qilib Bigzodni o'zi o'raydi. Chunki erta stejga qilganda mana bu akvalarga tegmasligi uchun chiroyli bo'lib turadi. Oxirida skishlay chilib olamiz. Keyin kecha bizga bir aka-ukalarimiz yana bir taklif bildirgan. Jamshid aka, mana teshiklar juda ham xunuk ko'rinib turibdi. Buni biron nima bilan yopib yuboringlar degan gap bo'lgan. Do'stlar, buni biz o'sha oxirida mana hozir reshotkalar bor, chiroyli turadigan, havo kirib turadigan teshik reshotkali bir dumaloq fasadni o'sha krishkasini qo'yib ketamiz. Bu ham esimizda do'stlar. Hojakaga kattakon rahmat. Alloh rozi bo'lsin hojaka. Har bir ishimizni ko'rib, o'zingizni fikrlaringizni bildirib, kommentariyaga yozilgan aka-ukalarimizga ham javob qaytarib kelyapsiz. Chunki hojaka, bu siz bilan bizni qilayotgan katta loyihamiz desam mubolag'a bo'lmaydi. Mana Rashid akani qilib beradigan hammomi, mana hoji akani qilib beradigan mana shu kuxni deymizmi, tandirxona deymizmi, mana bu zabor, darvozaxonalar, mana shu akalarimiz borligidan men juda ham xursand. Bigzod, xormang. Ya, assalomu alaykum Jamshid aka, yaxshimisiz? Salomat bo'l. Assalomu alaykum, buyurt tomoshabinlar, sizlar bilan Bigzod O'rol, shoshotuvni kuzatuvchilari. Sog'mi sizlar, salomatmisizlar, jon tanlar, sog'mi? Kayfiyatlar qanday Jamshid aka? Kayfiyat bugun a'lo darajada. Quyosh chiqqan, kun issiq, ish zo'r ketyapti. Ish yaxshi, juda ham a'lo darajada. Tashqarida shikaturka boshlangan. Xudo xohlasa 2 kun, 3 kunda shikaturkani tugatadi. Undan keyin stejkaga tushadi. Ustalar tezlashdi bugundan. Mana siz ham o'zi ishingizni tezlatibsiz. O, dahshat, plintslarni qo'yyapsiz. Uni qotirib chiqsam bo'ldi, xudo xohlasa. Dahshat bo'lib qotiribsiz. Kecha kommentariyalarda, undan oldin kommentariyalarda barchamiz duo qilsam, mingdan ming rahmat do'stlar. Xudo xohlasa Jamshid akani bugun sizlarga yangiligi bor. Jamshid aka. To'ppa-to'g'ri. Keyin aytib o'tamiz. Xudo xohlasa keyin aytib o'tamiz. Bugun sizlarga Bigzod bilan bir ish qilib qo'ydik. Sizlarga albatta yoqadi degan umiddamiz. Juda ko'pchilik iltimos qilgan insonlar talab va istaklariga ko'ra. Nima yangiliklar Bigzod? Yangiliklar tinch, hozircha shu ishni boshladik biz. Kechadan oldin kuni Pazdarg'om tumaniga, o'sha Chimboyobod mahallasiga Zaynab xolani uyiga borganingiz butun hammani og'zida shov-shuv bo'ldi. Buning uchun sizga kattakon rahmat aytaman. Shokir aka ham aytdiki, juda ham malades bola ekan, menga yoqdi, qo'limdan kelgancha yordam beraman shu bolaga dedi. Shokir akaga ham gap yo'q, Alloh rozi bo'lsin shu insondan ham. Sizga qanday bir nima bo'ldi? Ichki holatingiz, o'sha xolani ko'rganingizdan keyin. Men yaqin borganiga xolani ko'rib, naborat o'zi nasiralar bo'lmay boradi. Hayotda shunaqa odamlar bor. Qachon xudo xohlasa shunaqa odamlar qachon kamayadi deb shuna narsa o'ylab borayotgandim Jamshid aka. Yaqin borganiga o'zim kayfiyatim ko'tarilib ketdi xolani ko'rgandan keyin. Sizda bir boshqacha nima deydi? Nur taraldiribdi-da. Yuzida nur bor, ha xolani? Nur bor-da. Bordik, o'zim ko'rdingiz-ku. Boyaga yo'lda probka bo'lib, boshqa bo'lib, bir ikkita anomlar bo'lib, nima deydi? Borganimizcha uzoq yo'l ekan, juda ham nasrani tushib ketdi o'zi yo'lda o'zi borgancha. Borganda o'zi sirasi xola chiqqanda na kayfiyatlar ko'tarilib, o'zi avtomatik ishlar oldinga qarab ketdi-da. Alloh degan inson ekan xola ham. Xudosi nasib bo'lsa xolani uyini ham borib, ichki atelkalarni barchacha qo'limdagicha qilib beraman. Qo'lingizdan kelgancha xolani ham uyiga borib, o'sha ichki adilkalarini, ya'ni ichki mana shunday chiroyli jitki aboy bo'ladimi yoki
o'sha rang bo'ladimi, har xil bir aboy bo'yoqlar bo'ladimi, nima bo'lishidan qat'iy nazar qilib berasiz. Alloh rozi bo'lsin, albatta uni hisob kitobini qilamiz. Ustalardan ham arzon qilaman dedingiz. 50% chegirma. 50%mi? Mana shu xayriya ishlariga nima yerga bo'lsa 50% chegirma. Maladis, kam bo'lmang. Dadangiz yaxshi bo'lib qoldimi? Onangiz yaxshi bo'lib qoldimi? U kuni ozgina mazasi yo'q degandingiz. Sog'-salomat, azolarga ming shukr. Siz ham ozmas yordam berasiz. Jamshidaga rahmat kattakon sizga. Biz bundan keyin ham yordam beramiz Bekzod. Qo'limizdan kelgancha o'sha kuni bir simon pul olmadingiz, juda ko'pchilik aytdi. Baribir dedi, Jamshid rozi qilib qo'y degan uchun qo'limdan kelgancha Bekzod nimaga kelsa qarashaman siz uchun. Chunki sizda insonlar ko'paysin. Juda ko'pchilik inson menga telefon qilib, mana shu Bekzodni yoningizga oling. Kelajagi bor bola. Siz ham yoningizda olib yursangiz sizni ham ertangi kuningizni yaxshi bo'lishiga ham Bekzod hissasi qo'shiladi. Chunki yoningizda ham shogird, ham operator, har tomonlama ham usta, har tomonlama bor dedi. Shu bolani dedi, yo'qotmang dedi-da. Ha, xudoingiz qo'lingizdan kelgancha Jamshidga bitta narsada ertang qiyomatda ham bu oqibat tomonlar ertang qiyomatda bilinadi-da. Mehr oqibat. Mehr oqibat faqat bu dunyoda emas. Ertang qiyomatda ham so'raladi bu javoblarda barchasini. Bekzod, nimalar qilyapsiz endi? Men gazni yopib chiqyapman hozir. Ha, bu hozir boya aytib o'tgan narsa. Shka turkadan oldin salofanlar akvalarga chiroyli qilib yopishtirib chiqilsa, ertaga rasvo bo'lmaydi eshik. Rasvo bo'lmaydi-da, keyin toza yana bular yuvilmaymiz. Qalatdan artib olamiz bo'ldi. Gap yo'q, gap yo'q. Shuncha ishni qilyapsiz Bekzod. Bekzod, keyin mana eshikni oching-da, men sizga hozirda narsani aytmoqchi edim. Ertaga mana bu monolit bor-ku? Ammo ichki tomonini. Mana ko'ryapsizmi? Ha. Ana shuni ham chirroyli qilib o'zingiz shkaturkaga qo'yamiz. Shkaturkadan keyin o'zingiz o'sha patologini chirroyli qilib berasiz. Bo'ldi gap. Chirroyli qilib bitta kraskani uramiz, shkaturka qilib chirroyligini bo'ladimiz. Uni erta shkaturka bo'lgandan keyin olib tashlanadi-da, to'g'rimi Bekzod? Ha, shkaturkadan keyin olib tashlaymiz-da. Stejka dan keyinda, shkaturkadan keyin stejka ham bo'ladi, o'shanda ham sachrashi mumkin-ku. Stejka bo'ladi, ha. Endi hozir bu kir bo'lib ketmaydi-da, Jamshid aka berdi. Rasvo. Eshiklar oldini o'sha yerlarni ochib qo'ying. Bekzod, boyagi yangilikni mana hammani oldida aytamiz endi. Aha. Meni bitta kanalim bor Bekzod. Aha. Ana shu kanalga hamma obuna bo'lsa, xudo xohlasa, mana shu videoni birinchi kommentariyasida bo'ladi. O'sha kanalga obuna bo'lsa, o'sha kanalga siz videolar chiqarib borasiz. Bo'ladimi? Bo'ladi Jamshidaga, xudo xohlasa nasib bo'lsa albatta. 1000 ta podpischisi bor. Xudo xohlasa tez kunda pulga ulanadi. Oylik chiqadi sizga undan ham. Bo'ladimi? Bo'ladi Jamshidaga. Agar YouTube'da yaxshi oylik kelib tursa, bunaqa ehson ishlarni bepul qilaman. YouTube'dan oylik kelib tursa, bunaqa ishlarni bepul qilasiz. Hech qanaqa pulsiz olmaysiz hech kimdan. Mehnat qilaman. O'sha Jamshid Ismatov kanali bor YouTube'da. O'sha kanalda hozir 1000 ta obunachisi bor. O'sha kanalni bugundan siz boshqarasiz. Nimaki video bo'lsa hammasi o'zim reklama qilib, o'zim qo'llab-quvvatlayman. Jamshid Ismatov kanalida Bekzod Uralov xizmat qiladi. Bo'ladimi? Nomini nima deb qo'yamiz uni? Nomini keyinroq. Hali 90 kundan keyin o'zgaradi. Xudo xohlasa 90 kundan keyin chiroyli bironta nom qo'yamiz. Xudo xohlasa nasib bo'lsa. Inshaalloh. Inshaalloh. Rahmat Jamshidga, kattakon sizga ham. Bo'lsa albatta qo'llab-quvvatlab, gumbatdasizlar degan umiddaman. Albatta kommentariyada bo'ladi mana shu videoga bemalol o'tib, o'sha kanalga obuna bo'lib qo'ysalaringiz, xudo xohlasa bundan keyin o'sha kanalda faqat Bekzodni videolari chiqadi. Xudo xohlasa nasib bo'lsa inshaalloh. Ishingizga omad Bekzod. Rahmat. Shaka sizga ishlaringizga omad.
aka, Boltiboy aka, qo'ying uni. Kecha sizni bütün xalq duo qildi. Nima deysiz o'sha duo qilgan insonlarga? Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin, umr uzoq bo'lsin, insonni qilganda hammasiga katta-katta rahmat aytamiz, nima deymiz? Endi buni hozir tayyorlayapmiz. Ichki Turkiyaga tayyorlayapsiz. Ha. Bu yerda qum, sement aralashtirib, chirroyli qilib, rastvor qilasizlardagi zaborni shuvog'ini qilyapsiz. Buni ustidan keyin mana bunaqa ohak olib kelamanmi? Ohak bor-ku, aytamiz keyin, buni keyin. Birinchisi bor. Sement hozircha bormi? Necha xaltalar qoldi? 4 ta qoldi. 4 xalta qoldi. Bugunga yetadi, ha? Yetadi. Necha tonnalar kesin sement? Birdan 2 tonna olib kelaveraylik, ha? Moshinga siqqanicha. 2 tonna. Kelasan, bo'ladi 2 tonna. Har tonna olib kelaveraman. Ha, shu banka bo'ladi degan 2 tonna kelaveradi, men aytgandek. 2 tonna, hali u shib yanka ham ancha ketadi. Ha, 2 tonna kelaveringiz-a. O'zingiz ishingiz zo'r. Yaxshi, xudo bosh. Bekzod, mana bu yerda ham bor-ku, hozir salofanini bugun yoki ertaga tortib qo'yish kerak, ertaga berga kelguncha hammasini mana yerda hozir yopdingiz. Ichki, tashqi tomonlar, burchaklarini hammasini yopib qo'ysa Bekzod. Keyin mana ularni, atkoslarni, mana oralarini shtobi dit bilan bo'lsin. Hojaka aytdi, keyin juda ko'pchilik kecha yozgan ustalarni shoshirma. Endi shunchasiga chidadingmi? Kecha men mana bu yerda aka endi bu yog'i gaz, gaz debman. Juda ko'p insonga og'ir botibdi. Oltiboy akani qiynama Jamshid dedi. Shular dedi 3 kishi dedi shuncha ishni qilyapti, sovuqda dedi. Tolib, Farruh, Oltiboy aka bu ishni o'zi bo'lmaydi dedi. To'g'ri, o'zi bo'lmaydi. Qiyin dedi. O'shanga dedi shoshilmasdan ishini o'zlari biladi dedi. Cho't ketsin dedi. Dit bilan dedi, bu yog'i zo'r chiqyapti dedi. Tashlima qilyapti, akrab. O'g'irchoqday korobka uy bo'pti. Juda ham maqtayapti. Qo'llaringiz dard ko'rmasin, iloyim. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Bu qum daryodan olinadimi? Daryodan keladi, ha. Qizil qum shu-da. Qizil qum shu. Buni shikat turkani o'zi siz bo'laykan, ko'shga turkayman. Mana buni artgacha bu yoqqa urdik. Artgacha bu tomonni urdilaringiz. Endi hozir bu rastor bilan mana bu tomonni g shaklini urib tashlaysiz. Bu yoqqa qolasan, bu yoqqacha ochsa qaygacha kecha keladi, kechgacha ishlaydi bugun. Bugun kechgacha bugun havo issiq, bugun havo yaxshi bugun. Havo zo'r bugun. Odam kayfiyat. Chiqib tursa kecha qilamiz. Keyin mana shu yerlarni, burchaklarni, atkaslarni chirroyli qilib, shuvoq qilib ketsalaringiz balkim berga ham akva zakaz qilib bugun aytyapmanda Oltiboy aka juda ko'pchilik aytdi bunday chiroyli qilding buni oshxona qilib ber tandirxona qilib nima qilasan bular 2 kishi bo'lsa tandirga 10ta 20ta non yopsa ertaga u non qotib qoladi bitta duxobga olib bersang Jamshid deyapti через день 4ta 4ta non qilsa ham bo'ladi bularga bo'ladi tandir qilib nima qilasan bu katta ro'zg'or bo'lmasa kelajakda qilib olaveradi o'zlari agar shunchalik bitta tandir bo'lsa biz shundaygina chiroyli ko'hnani ertaga sen tandir qo'ysan dabdalasini chiqarsan hamma joy qorayib ketadi deyapti shunga endi bugun aytdim xalq nima desa men shuni qilaman yo'q xalq chunki shular qo'llab turibdi xalq mana hoji akamiz qo'llab turibdi rashid akam qo'llab turibdi hoji aka katta katta rahmat qildi endi endi shunchasiga chidadik endi buyog'i ham nima qilyapmiz keyin hoji akalar yashayotgan odamlarga barcha katta katta rahmat endi qildingmi oxiri chiqaryaptida oxirigacha nima qilyapti xuddi shunday bo'lyapti yaxshi bo'ladi xudo xohlasa satillar yaxshimikan bo'ladi ishqilib kechaga keyin qo'shningiz akrom akani qizchasi haqida ham juda ko'pchilik qo'shnisi bu Oltiboy akani dedim-ku kecha o'sha sizni qo'shningiz juda ham ovozi shirali ekan unga ham juda ko'pchilik duo qilib nima qildi xudo xohlasa men sizdan biroz so'radim olib kelayinmi yo'q mayli biz unaqa insonlarni chiqaramiz aka shuning uchun olib kelayinmi deb sizdan so'radim siz olib kel ma dedingiz oltiboy aka yo'q demayman dedingiz olib kelingiz olib kelin unaqa insonlarga
Abkilasız. Çırayla, çırayla. Çırayla kiyintirip, keçe hayecanlandı, bunu tayarlar. Bitti şiir bilen, uşa koşuğuna aittirse, o açılış marasımı da cüleyem zor çıkardı. Başka bloggerlerim op çıkardı o kısacağını. Maşhur kılamız, Hıda Allah'sa. Kulumuzdan kil gençe. Altıbayeke bu masa sizlerde işten alıp kalmayı, sizlerde işlerinizde olmaz. Hazır bana rastı vardı karıp, bu tamamdan işte aldın yakarıp, sılcıttığınızlar, min hazır bu aramandaki, işte şeymenge bağırıp, simintke, yani kiraklı derslerge, kuldu tülü okup git hemen, irtteki irtteleyip, yani ahır alıp giledi, minki girimçe. Yette şu 11-12'lerde, minki girimçe yüzü abit buladı, sizlerge abit de alıp gilemedi. Şimdi bugün kılınan işlerge ve kini kılınan işlerge altı bayağı bana pirçetken içi bitti çırrayla dua kısayız bugün. Bugün duanı sizden olağımız. Çünkü ustanı pırı buladı dedi de. Oğlum bu işlemi yoktu. Ha şimdi bitti çırrayla dua kılıp koyayım. Oğlum İslam duanı sağlık için salamak olsun. İslam uygun nimelerge, hayır nimelerge, hemmesle. Ne diyeyimiz? Allah razı olsun. Allah razı olsun. Ümür uzak olsun. Özler uzak köbeysin. Asırkanlar keyim olsun. Toy kanak olsun. Bağışçı gelişçi olsun. Meşek gelen kızımızdan özü meşe yaşat. Özünü balasına ümür bat. Yaşas şu yüde. Tümse yitemizde. Sizgenin petne kette rahmet. Kimin kep getersiz. Yaka çoğa yaptı. Sizgenin petne kette rahmet. Sağ ol, salam attı. Zamanın tınç olsun. Allah razı olsun. Allah razı. Bana dostlar altı bayekanı usta pırlardan digendik çırayla duasını aldım. İndi min Hıda haklasa bir ağa işlerdi bağırıp bitireyim. Tülevlerdi kılayın, simin, kirakli, nemeyi ki gerekirse hemensiniz akas kılayın. Akas sizden Allah razı olsun. Bizini kurup durgen, misafir yurtta yürgen akukeler hem de opasigiler. Kırgızstanlik, Tacikistanlik, Kazakistanlik, Türkmenistanlik ve bizini Uzbekistanlik akukelerimiz. Bütün dünyada bizini kuzat etkenler. İhsan aman yarık yüzler bilen uz vataningizge canacan. Uyingizga, ota-onangiz bag'riga ison-omon kelishliklaringizni biz ham inshaallohdan so'rab qolamiz. Sizlar bilan esa men Jamshid Ismatov bo'ldi. Bugungi videomiz shu joyda tugaydi do'stlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, omon bo'ling.